aalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar va kaliforniya qizil chuvalchang biogomus biznesiga qiziquvchilar andijon viloyati izboskon tumanidan nurmuhammad kaliforniya qizil chuvalchanglar va biogomus biznesi bilan shug'ullanamiz mana bugun gazon sepish maqsadida biogomusimiz xaridor keldi mana yuklash jarayonlari mana biogomus qayega qachon sotamiz degan insonlarga javob bo'ladi mana tayyor qoplangan sifatli nol bes setkada o'tkazilgan biogomusmiini besh 500 kilo hisobida olib ketyapti biogomuslarimizga ishonchli garantiya beramiz haqiqiy kaliforniya qizil chuvalchanglari yeb ishlab chiqarilgan qiziquvchilar bo'lsa pastda nomerlar qoldiramiz bemalol murojaat qilishlar mumkin biogomuslarimiz va kaliforniya qizil chuvalchanlarimiz tayyor sotuvda bor birinchi o'rinda kanalda yangi bo'lsanglar layk like va подписаться bo'lishni unutmanglar sizlarga mana shu katta yordam bo'lib qoladi mana hozir biогомусlarimizni yukladik e, nodirbek e, akamiz e, olib ketyapti mana shu hovlisida ko'kalamzorlashtirish ishlari maqsadida mana 500 kg olib ketyapti mana biogomslarimizni qoplab tayya qo'yganmiz namliklari holati a'lo darajada bitta qopimizda shu 45 besh kilo qirq kilo qirq kilo hisobida chiqyapti mana 13 ta qopda hozir olib ketyapti Sizlarga rivoj tilaymiz kanalni kuzatishda davom etinglar sizlar bilan andijon viloyati izbosgant tumanidan Nur Muhammad bo'ldi <laughs>